assalomu alaykum tv telekanalida yangiliklar informatsion dasturi studiyada gulzora abdullayeva tabiat uyg'onib tobora chiroy ochayotgan mana shunday shukuhli ayyomda ilk nishonlanadigan bayramlarimizdan biri bu sakkizinchi mart xalqaro xotin qizlar kuni shu kuni mamlakatimizning barcha joylarida bayram tadbirlari o'tkaziladi dasturimizning dastlabki lavhasida e'tiboringizni ana shunday bayram tadbirlariga qaratamiz mamlakatimizda ayolni ulug'lash unga hurmat ehtiroam ko'rsatish munosib hayot sharoitini yaratish og'irni yengil qilish davlat siyosatining muhim yo'nalishlaridan biriga aylangan zero jamiyat hayotining turli jabhalarini ravnaq toptirish vatanimizning jahon hamjamiyatidagi obro' e'tiborni yuksaltirish yoshlarni milliy va umuminsoniy qadriyatlar ruhida kamol toptirishda xotin qizlarning munosib hissasi bor eliqala tumanida 8 mart xalqaro xotin qizlar kuniga bag'ishlangan tantanali tadbir bo'lib o'tdi unda ta'lim tarbiya qish qishloq xo'jaligi madaniy ma'rifiy sohalarda mehnat qilayotgan fidoyiy ayollar korxona va idoralar jamoat tashkilotlari vakillari ishtirok etdi tantanali yig'ilishni tabrik so'zi bilan ochgan eliqala tuman hokimi seydamad seydalimovich avesov istiqlol yillarida mamlakatimizni modernizatsiyalash kuchli fuqarolik jamiyati barpo etish borasidagi ezgu say harakatlarda ayol qizlar ishtirokini kengaytirish ularning oila va jamiyatdagi mavqeini oshirishga alohida e'tibor qaratilayotganini ta'kidladi muhtaram prezidentimiz doimo ayollarning hayotdan rozi bo'lib yashashlarini ta'minlash masalasiga alohida e'tibor qaratib kelmoqdalar bahor hamisha biz ayollarni bayrami bilan kutib olamiz bahorni bahor bu ayollarni bekorga bejizga bahorga mengzamaymiz chunki e, ayollarimiz hayotimizning e, bezagi hayotimizning kelajagimizni tarbiyalovchilaridir chunki ayol kishi e, o'g'il farzand tarbiyalagan ayol insonni tarbiyalaydi qiz farzand tarbiyalagan ayol e, millatni tarbiyalaydi degan bir hikmatli gap bor darhaqiqat bugungi kunda ayollarimizning ijtimoiy hayotimizdagi o'rni juda katta mana shu ulug' bayram bilan ayollarimizni onaxonlarimizni opa singillarimizni samimiy chin dildan tabriklaymiz hamisha ularni yuzidan kulgu tabassum arimasin shu bois mamlakatimizda ayolni qadrlash og'ir ishlardan xalos etish salomatligini mustahkamlashga butun jamiyat jalb etilgan xotin qizlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash oila onalik va bolalikni himoyalash munosib mehnat ta'lim turmush sharoitlarini yaratish bilan bog'liq huquqiy kafolatlar qishloqlarda namunali loyihalar asosida zamonaviy uy joylarning bunyod etilayotgani xotin qizlar oilalarning turmush farovonligini yanada yuksaltirish ular uchun munosib sharoit va imkoniyatlarni yaratishda alohida ahamiyat kasb etmoqda tadbirda tumanda amalga oshirilayotgan ijtimoiy iqtisodiy siyosiy islohotlar yurt taraqqiyoti yo'lda samarali mehnat qilib layotgan hamda bugungi kunda nafaqada bo'lgan ayol qizlarga esdalik sovg'alar topshirildi mana kuni kecha nukus shahrida bo'lib o'tgan xotin qizlar bayramiga atalgan tadbirlarda tadbir bo'lib o'tdi bu tadbirda faol ayollarimiz tadbirkorlarimiz muhtaram onaxonlarimiz barcha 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 jabhalarda sidqi dildan mehnat qilib kelayotgan ayollarimiz qatnashdi mu'tabar ayol ko'krak nishoni bilan taqdirlanganim juda quvontirib yubordi men mana oltmish yoshdan <laughs> o'tgan nafaqada bo'lsam ham hamvohit shu tadbirkorchilik bilanhu shug'ullanib kelganman ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili davlat dasturi ijrosi doirasida mo'tabar onaxonlarga ehtirom ko'rsatish ularni moddiy va ma'naviy qo'llab quvvatlash tabarruk yoshdagi insonlarning boy va sermazmun ibratli hayot tajribasidan yosh avlodni vatanga muhabbat istiqlol g'oyalariga sadoqat ruhida kamol toptirishda keng foydalanishga doir amaliy ishlar ko'lami tobora ortmoqda kechada san'at ustalari va ijrochi yoshlar ishtirokida konsert namoyish etildi mana shu fursatdan foydalanib Bu bu mükafat yenə həm köpraq işləşək, yenə həm köpraq mehnat qılıb e, cəmiyyətimizə münasib hissə qoşuşmaq məqsəddə yenə həm tədbirçiliyimi yenə gücləytrib yaxşı e, məqsədlər səyi e, intilaverəms. Intilav şu şu fürsətdən faydalanıb e, rayonumuz һәм дә Қырқалпақстан Республикасы, Өзбекстан Республикасы хатын-кызларын чин көңілден тәбриклеймен biz hayot falsafasi ma'no mazmuni va go'zalligini birinchi navbatda barchamizni dunyoga keltirgan oq yub oq tarab voyaga yetkazgan muqaddas ona simosda ayol timsolida ko'ramiz ayol zotini yaratganning tengsiz mo'jizasi deb ulug'laymiz kuni kecha mana shunday ayolni ulug'lovchi va e'tirof etuvchi tadbirlardan biri elliqala tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 23 sonli maktabda o'tkazildi dastavval maktabning tajribali o'qituvchilaridan biri qunduz va sinfda ma'naviyat soati tashkil qildi munis opa singillar <laughs> barchangizni kirib kelayotgan 8 mart butun dunyo xotin qizlar mehr muhabbat va nafosat bayrami bilan chin qalblimizdan tabriklaymiz haqiqatdan ham go'zallik va nafosat mehru muhabbat vafo va nazokat ramzi bo'lgan o'zining mehribonligi qalb saxovati bilan har qaysi oilani oila qiladigan unga va tarovat beradigan farzandlarimiz yuragiga o'z ona yurtiga sevgi va sadoqat tuyg'usini singdiradigan ayollarimizning betakror fazilatlari haqida har qancha gapirsak ularni har qancha e'zozlasak arziydi dunyoda yolg'izim munis onamga tangridan men uzoq umr tiladim unga shodlik bergin bergin deb sog'lik qalbdan bag'ri butunlikni tiladim bugun maktab o'quvchilari o'tkazilgan tadbirlar doirasida onajonlarni opa singil va o'qituvchilarni samimiy tabriklab o'z dil izhorlarini ajoyib she'r va qo'shiqlardan namoyon etishdi siz singlimu opamsiz siz bo'lajak onamsiz yorug' jahon mevasi bayramingiz muborak barchamizga ayonki dunyoda davlat va jamiyatning nufuzi madaniy darajasini ko'rsatadigan mezonlar ko'p lekin har qaysi millat va xalqning ma'naviy kamolotini yaqqol aks ettiradigan shunday bir mezon borki u ham bo'lsa jamiyatning xotin qizlarga bo'lgan munosabati hurmati va mana shu kabi aziz farzandlarning mehru muhabbati bilan belgilanadi o'tkazilgan ma'naviyat soatida o'quvchi yoshlarning samimiy tabriklari ayolni onani ulug'lovchi kuy qo'shiqlari barchaga manzur bo'ldi ayolga baxt berin, bering saodat bering demang yuribdi u kulib jilmayib ayol kulib turib o'lishi mumkin dunyoni olishi mumkin jilmayib Dar haqiqat, mana bugun bizning 23 son umumiy o'rta ta'lim maktabimizning 1 sinfida o'qish fanidan ona allasi mavzusida ochiq dars o'tkazdim maqsad o'quvchilar qalbida onalarni e'zozlash qadrlash sevish avaylash jondan e, aziz tutish tuyg'ularni singdirish darhaqiqat ayollarni ulug'lab ardoqlab boshga ko'tarib yashaydigan xalq o'zining yuksak madaniyati va oliyjanob qadriyatlarini amalda namoyon qiladigan va tasdiqlaydigan xalq sifatida obro' e'tibor qozonadi desak yanglishmagan bo'lamiz men jamiki ayollarni kirib kelayotgan sakkizinchi mart ayollar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman bahoriy go'zallik hech biringizni tark etmasin aziz ayollar yana bir bora bayramingiz bilan eliqila tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli yigirma uchinchi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida sportning shaxmat shashka turi bo'yicha sport musobaqasi ham tashkil etildi va ushbu musobaqa sportga qiziqishi bo'lgan bir qancha ayol qizlarni o'z ichida jamladi darvoqe maktabda o'tkazilayotgan bu va bu kabi tadbirlar ta'lim sifati nechog'lik baland ekanligi va o'qituvchi pedagoglarning o'z ishiga mas'uliyati bilan yondashayotganligidan darak beradi kunning ikkinchi yarmida maktabdagi bayram tadbirlari balli qizlar bellashuvi bilan davom etdi boshlang'ich sinflar o'rtasida o'tkazilgan ushbu bellashuvda jajji qizlar o'z qobiliyati va qiziqishlarini to'la namoyon eta bilishdi oim ketsam darvoqe ertangi millatimiz davomchilari bo'lgan bu jajji qizaloqlarni milliy qadriyatlarga hurmat yuksak odob axloq tamoyillar asosida tarbiyalash ularning ongi va qalbini turli yot g'oyaviy tahdidlardan himoya qilish maqsadida tashkil etilgan ushbu bellashuv maktabning malakali o'qituvchilari tomonidan baholab borildi biz bali qizlar bayramida faol qatnashdik men birinchi o'rin sohibasi bo'ldim meni ustozim yo'ldosheva salomat opa ta'lim tarbiya berib kelayotganida mingdan ming rahmat aytaman qilchinoq ovulidagi shu yigirma uchinchi son umumta'lim o'rta maktabida shunday bir yaxshi tadbirlar o'tkazgan ekanlar bu tadbirni boshlab yetakchilik qilgan o'qituvchilar yo'ldoshova salomat shularga doim shu og'ir yuksak Şondə kəsb egalar ekan şuları bir öqcüləri bir tərtibli, intizamlı, bir şü elə ataqlı bir izdış edib təyyarələyə vətirgan ekan bularını kəsb nə bərəkət etsin. Öqutucuları əvvəlan baş 3 mart bayramı ilə təbrik edirəm. Şu qızlara tərtib, intizam verəndə xorpasdan, çorchamasdan ishlashida rahmatlar aytaman haqiqatdan ham ayol zotiga mansub go'zal fazilatlar hayotimizda hukm surayotgan tinchlik osoyishtalik va mehr oqibat muhitini mustahkamlash hamjihatlik va ahillik kabi insoniy tuyg'ularni yanada yuksaltirish farzandlarimizni sog'lom va barkamol etib tarbiyalash yo'lidagi ezgu intilishlar beqiyos xizmatlar uchun xalqimiz doimo ayol ona qarshida ta'zim qilishni o'zimning sharafli burchi deb biladi mana bugun biz uchinchi sinf o'quvchilari ishtirokida barli qizlar tadbirini o'tkazdim bu tadbirni o'tkazishimdan maqsad mana shu qizlarimizning kelajakdagi e, vatanimizga o'z hissalarini qo'shadigan yetuk komil insonlar bo'lib yetishini tarafdorimiz o'quvchilarimiz o'zlarining she'r va qo'shiq o'yinlari bilan faol ishtirok etdilar mana shu munosabat bilan barcha ayol qizlarimizni 8. mart xalqaro xotin qizlar <laughs> bayrami bilan chin dildan muborakbod <laughs> qilaman hamisha yurtimiz tinch osmonimiz musaffo bo'lsin o'tkazilgan bellashuv ham yosh o'quvchilarning qizg'in bahs munozaralarga sabab bo'ldi deish mumkin hech ikkilanmay bunday tadbirlar o'quvchilar qalbida ongu shurida vatanga muhabbat oilaga mehr oqibat tushunchalarini tarannum etishga xizmat qiladi tadbir yakunida g'oliblar aniqlanib maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliq va esdalik sovg'alar bilan taqdirlandi ana shunday bayram tadbirlarining yana biri elliqala tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 28 sonli maktabda ham o'tkazildi darhaqiqat ayol e'tibordan kuch oladi shu bois uning ko'nglida beqiyos shijoat uyg'onadi bu kech shijoatning nealarga qodir ekanini izohlashga hojat bo'lmasa kerak bugun qay bir ayolning chehrasiga boqmang mamnunlikni ko'rasiz chunki yurtimizda ayol hurmatda ayol e'tiborda bugun ta'lim maskanida o'quvchi yoshlar ishtirokida mehribonim onam deb nomlangan sahnalashtirilgan bayram tadbiri bo'lib o'tdi ayol uchun mustaqil tinch osuda inson qadri baland yurtta yashashning o'zi katta baxt sanalsa bu oshyon ichra e'zozu e'tibor og'ushida bo'lish undanda yuksakroq saodatdir bu so'zlar 8. mart xalqaro xotin qizlar kuni arafasida yanada yorqinroq tarzda o'z ifodasini topdi desak yanglishmagan bo'lamiz tadbirda ishtirok etgan o'qituvchi pedagoglar barcha munis onalarimizni go'zal ayollarimiz opa singillarimizni bayram bilan tabriklab barchani baxt va bahor bayrami bilan qizg'in qutladi bunda o'quvchilarning bir biridan ajoyib ijod iste'dodlari hamda qiziqarli chiqishlari bilan tadbirga yig'ilganlar ko'nglida katta taassurot qoldirishga muvaffaq bo'lishdi shu bilan birgalikda maktab o'quvchilar tomonidan 8 mart xalqaro xotin qizlar kuni munosabati bilan tayyorlangan bayram konsert dasturi ham namoyish etildi bu esa bayram kechasiga o'ziga xos ko'tarinki ruh baxsh etdi ayniqsa jajji jajji bolajonlar tomonidan maromiga yetkazilib munis onajonlarimiz ayol qizlarimiz haqida ijro qilingan sahna ko'rinishlari qo'shiq va she'rlari kechaga haqiqiy bayramona tarovat ulashdi sakkizinchi mart xalqaro xotin qizlar bayrami tumanimizning barcha ta'lim muassasalarida davom etmoqda vatanni madq etib shiori ostida 2 a sinf o'quvchilarida jannat onalar oyog'i ostida nomli tadbirni o'tkazdim bu tadbirda o'quvchilarimiz yanada vatanga bo'lgan mehr muhabbati ortdi ota onani hurmat qilish hissiyoti uyg'ondi xudo xohlasa kelajakda bu o'quvchilar yurtboshimiz aytganidek o'zbekistonning bundanda gullab yashnashiga o'z hissalarini qo'shadigan kobil insonlar qilib tarbiyalashga o'z hissamni qo'shaman hammamiz uchun aziz va mo'tabar bo'lgan ayol zoti haqida so'z yuritganda avvalo bizni dunyoga keltirgan oq sut va mehr berib ulg'aytirgan ona siymosi oldida bosh egib ta'zim qilamiz yer yuzida muqaddas degan so'zga eng munosib zot bu ona xalqimiz ona siymosini doimo ulug'lab ardoqlab yashaydi kuni kecha illiqala tumani navoiy shirintoyi nomli nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida jajji bolajonlar tomonidan 8 mart xalqaro xotin qizlar kuni munosabati bilan mehribonim onam shiorosida ostida bayram tadbiri tashkil etildi doimo tanassum qaoiz bosin darvoqe ushbu bayram tadbirining asosiy shiori ostida yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek olam odam ma'no bor chunki dunyoda hech kim onalarimiz kabi mehribon bo'la olmaydi jajji bolajonlarimiz tomonidan ham ushbu so'zlar she'r tariqasida tilga olindi va mehribon onajonlari uchun yozgan bayram tabrigi va gullari ham bayramga tashrif buyurgan onajonlarning kayfiyatiga bayramona kayfiyat baxsh qildi jajji bolajonlarimiz tomonidan ham ushbu so'zlar she'r tariqasida tilga olindi va mehribon onajonlari uchun yozgan bayram tabrigi va gullari ham bayramga tashrif buyurgan onajonlarning kayfiyatiga bayramona kayfiyat baxsh qildi shuningdek tadbir davomida iste'dodli yoshlar tomonidan ajoyib raqslar ham me'yoriga yetkazib ijro qilindi bu qalbi mehriga limmolim va quvnoq bolajonlarning bunday tadbirlarda faol ishtirok qilishi avvalambor ularga yaxshi ta'lim va tarbiya berilayotganligidan dalolatdir <laughs> Dar haqiqat, ayol borki olam munavvar uning mehri va g'amxo'rligini qancha ta'riflasak ham adog'iga yetib bo'lmaydi chunki ayollar mo'jizadir shuning uchun ham ularni so'z bilan ta'riflab bilmaysan kishi bir so'z bilan aytganda tadbir davomida ayolni e'zozlash ayolga ehtirom ko'rsatish xalqimizga xos oliy oliyjanob qadriyatlardan ekanligi bolajonlar tilida e'tirof etildi zero biz barchamiz qanday kasb qanday lavozimda ishlamaylik qalbimiz yuragimizdagi jamiki ezgu xislatlar uchun mehribon onalarimizdan umribod qarzdormiz ellikqala tumanidagi qishloq va mahallalar hududlarini ko'kalamzorlashtirish va yangi bog'lar barpo etish maqsadida mevali va manzarali daraxtlar o'tkazilmoqda batafsil navbatdagi lavhamizda o'lkamizda bahor uyg'onish yasharish yaratish fasli boshlandi bahorning ilk kunlaridan esa barcha hududlarda mahallalar qishloqlarda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari uyushqoqlik bilan amalga oshirilmoqda ko'cha va mahallalar tozalanib yo'llar binolar korxona va tashkilotlar o'quv dargohlari atroflari obod etilmoqda tuman aholisi yurtdoshlarimiz <imle> o'zlari yashab turgan uy ko'cha va mahallasi hududiga mevali va manzarali daraxt ko'chatlari gul nihollari ekish ishlarida faol ishtirok et oqda bugun ham ellikqala tumanida bir guruh faol yoshlar yangidan tashkil qilinayotgan yoshlar bog'ida mevali va manzarali daraxtlar ko'chatlarini yaxshi niyatlar bilan ekishdi ushbu xayrli ishlarga eliqala tuman hokimligi vakillari bosh bo'lishdi Dar haqiqat, bahor kelishi bilan hashar uyushtirish mahalla ko'cha ko'y va guzarlarni obodonlashtirish qabriston va muqaddas qadam joylarini tartibga keltirish xalqimizga xos azaliy qadriyatlardan ko'rib turganingizdek bu ezgu ishlarda asosan yoshlar faol ishtirok etmoqda mevali va manzarali ko'chatlar ekish ishlari nafaqat tumanning markazi bo'ston shahrida balki mahalla va ovul fuqarolar yig'inlarida ham o'tkazilib xalqimizning mehnatsevar odamlari obodonlashtirish ishlariga o'zlarining munosib hissalarini qo'shishdi shu kunning o'zida hududlarimizda ko'chalar va uylar atrofi tozalanib ko'chatlar ekiladigan yer maydonlari maxsus texnikalar yordamida ekish jarayoniga tayyorlandi bundan tashqari mevali va manzarali ko'chatlar ekish oyligi doirasida shahar mahallalarida obodonchilik ishlari tashkil etilib yo'l chekkalari va ariqlar tozalanmoqda daraxt va beton to'siqlar oqlanmoqda asosiy yo'llar yoqasidagi maydonchalar anvoyi gullar ekish uchun shay holatga keltirildi quvonarlisi mazkur ekilayotgan ko'chatlar ham tumanimizning mehnatsevar va tajribali bog'bonlar tomonidan har bir mahalla va hududlarga yetkazib berilmoqda bir so'z bilan aytganda elliqala tumanining navro'z ayyomi arafasida o'zgacha chiroy kashf etishi va gullab yashnashi uchun bugun barcha elliqalaliklar bir yoqadan bosh chiqarib mehnat qilishmoqda daraxt ekish bog' yaratish yoshlar qalbida ona tabiatga vatanga mehr muhabbat tuyg'usini yuksaltiradi tarbiyaning bu yo'nalishda ham mahallamizda ibratli tajriba to'plangan yashil bog'lar gulzorlar qo'ynida o'sgan odam mehr shafqatli bo'ladi ezgu niyatli xalqimiz buni juda yaxshi bilishadi bog'bonlar tomonidan barpo etilayotgan bog'lar tuman aholisini mevaga oziq ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabini to'liq qondirish bozorlarimizda narx navoni yanada arzonlashtirish va eksport salohiyatini oshirish shuningdek yangi ish o'rinlari yaratilishiga xizmat qilmoqda mamlakatimizda aynan sohani rivojlantirish maqsadida qabul qilingan qarorlar moliya muassasalarining imtiyozli kreditlari investorlar uchun yaratilgan qulay sharoitlar serquyosh yurtimiz yevropa bozorlarida xaridorger mevalarni yetishtirish tajribasini ommalashtirishda mustahkam poydevor bo'lib xizmat qilmoqda natijada qisqa vaqt ichida respublikamizda minglab gektarlarda intensiv bog'lar barpo etildi jumladan qala tumani qilchinoq ovul fuqarolar yig'inidagi Oybek Chopon fermer xo'jaligiga qarashli jami 6 ta mevali bog'larning uchtasi yangidan intensiv bog' sifatida barpo etiladigan bo'ldi intensiv bog'larning afzalligi shundaki daraxtlarning tanasi kichik bo'lganligi uchun ular bilan ishlash qulay bunday bog'larda daraxt tanasiga yorug'lik tushishi havo aylanishi yaxshi bo'lganligi uchun mevasining sifati yuqori bo'ladi intensiv bog'larni barpo etishdan maqsad esa yurtimiz aholisini mevaga bo'lgan talabini to'liq qondirish bozorlarimiz to'kin sochinligini ta'minlash va eksport salohiyatini yildan yilga oshirib borishdan iborat haqiqiy bog'bon har bir niholni qadrlaydi serhosil ko'chatlar ekish va parvarishlashga alohida e'tibor qaratadi butun dunyoda tobora o'tkir muammoga aylanib borayotgan oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash aholining tabiiy mevalarga sabzavot mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish iqtisodiyotning agrar yo'nalishida eksport salohiyatini yuksaltirishga qaratilgan izchil islohotlar tufayli qishloq joylarida ko'plab yangi ish o'rinlari ochilganligini ham alohida ta'kidlash joiz ko'p vaqtdan beri shu mana parnik bilan shug'ullanamiz oila uy daromadimiz shundan bo'ladi yozim bilan bozorga chiqarib savdoga chiqaramiz bog'imizda anjir anor o'rik uzum hamma narsadan bor bizada bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi e tvdan uzoqlashmang xayr salomat bo'ling